Çünkü adam gapir otganlarni quloqlari qimillaydi. Xo'sh. Siz qizim bilan kursdosh ekansiz. Ha? Chay. Bitta qizim mana. Onasi o'tib ketgandan keyin katta qilaman deb asabiylashib mana shu ko'zim sal pirpiraydigan bo'lib qolgan. Sizga ham qiyin ekan. Mana shu qizimni sizga ishonsam bo'ladimi? Ay, januri. Ma'qsiza. Ha? Qachon tira bo'gina? Ayrinda. Ya, bachiq ket. Tarbiyasiz. Ya. Mumam, anaqa, bora ketib qo'yaman men. Mumni kelmay unda qilasiz. Mani kechir, chidolmadim-da. Qizim, uyga ket.